5. sınıf geografiya, 7. mavzu joy balandligi. Yer yuzasi kamdan-kam joyda tep-tekis bo'ladi. Tekisliklarda ham uncha katta bo'lmagan baland pastliklar uchrab turadi. Yer yuzida baland tog'lar, baland past qirlar, keng tekisliklar mavjud. Yer yuzidagi mana shunday notekisliklar relyef deb ataladi. Ya'ni shuni ham bilishimiz kerakki, dengiz va okeanlar tagi notekis, u yerlarda chuqur botiqlar, keng tekisliklar, hatto tog'lar bor. Yer yuzasidagi notekisliklar qog'ozda, ya'ni plan va xaritalarda tasvirlash uchun avvalo har bir joyning mutlaq va nisbiy balandligini o'lchash zarur bo'ladi. Suv yuzasi to'lqin bo'lmagan vaqtda tekis turadi. Shuning uchun yer yuzasidagi mutlaq balandliklar dengiz yuzasidagi suv sathidan hisoblanadi. Odatda dengiz sathi balandligi 0 deb belgilanadi. Masalan, O'zbekiston poytaxti Toshkent shahrining dengiz sathidan o'rtacha balandligi 400 metr. O'zbekistondagi eng baland tog' Hazrat Sulton tog'ining balandligi 4643 metr. Lekin har bir joyning bir-biridan balandligi turlicha. Shuning uchun balandliklarni mutlaq va nisbiy balandliklar deb ikki xil balandliklarga ajratiladi. Nisbiy balandlik quruqlikdagi joylarning bir-biriga nisbatan tik balandligi nisbiy balandlik deb ataladi. Niveler yer yuzasidagi balandliklar niveler asbobi bilan o'lchanadi. Lekin hozirgi vaqtda yerning suvning yo'ldoshlari yordamida yer yuzasidagi har bir joyning aniq balandligini o'lchash mumkin. Har bir joydagi uncha baland bo'lmagan tepalik balandligini qo'l bola niveler bilan o'lchash mumkin. Buning uchun uzunligi 1 metr bo'lgan to'g'ri tayoq olinadi. Uning uchiga uzunligi 20 cm bo'lgan taxtacha qoqiladi. Nivellerning tik turganini bilish uchun unga shovun osib qo'yiladi. Buning uchun taxtachaning o'rtasiga kichik mix qoqib, shovun ipi unga bog'lanadi. Tepalikning balandligini aniqlash uchun tepalik etagiga nivellerni shovun yordamida tik qilib o'rnatiladi. Niveller qilayotgan o'quvchi niveller taxtachasi bo'ylab tepalikka qaraydi. Niveller taxtachasi tepalikning qayeriga to'g'ri kelsa, ikkinchi o'quvchi tepalikning o'sha nuqtasiga qoziq qoqadi. Shundan keyin niveller qoziq yoniga ko'chiriladi va keyingi qoziq qoqiladigan nuqta aniqlanadi. Shu tartibda tepalikning eng baland nuqtasigacha o'lchab chiqiladi. Niveller necha marta ko'chirilgan bo'lsa, shu asosda tepalikning balandligi aniqlanadi. Mutlaq balandlik. Yer yuzasidagi har bir joyning dengiz sathidan balandligi mutlaq balandlik deyiladi. Lekin dengiz va okeanlardagi suv yuzasining yer markaziga nisbatan balandligi bir xil emas. Shuning uchun biror dengiz yoki okean suvi yuzasi asos qilib olinadi. Bizning mamlakatimizda Boltiq dengizi orolida joylashgan Kronstadt shahrida o'rnatilgan belgi Futushtok 0 balandlik deb qabul qilingan. Mamlakatimizdagi hamma joyning mutlaq balandligi shu belgidan hisoblanadi. Agar quruqlikda dengiz sathidan ham past joy bo'lsa, ular balandligi raqam oldida manfiy minus belgi qo'yiladi. Masalan, Qizilqum cho'lidagi Mingbuloq botig'ining dengiz sathidan balandligi minus 12 metr. Joy planlarida tabiatdagi mahalliy predmetlardan tashqari yer yuzasining notekisliklari relyef ham tasvirlanadi. Relyef joy planlarida va xaritalarda gorizontallar bilan tasvirlanadi. Gorizontallar deb quruqlik yuzasidagi mutlaq balandligi bir xil bo'lgan nuqtalarni xaritalarda tutashtiruvchi chiziqlarga aytiladi. Xaritalarda, ayniqsa joy planda tepalar ham, chuqurlar ham gorizontallar bilan tasvirlanadi. Yer yuzasi qaysi tomonga qiya bo'lsa, gorizontallariga qiya tomoni ko'rsatuvchi chiziqqa qo'yiladi. Bu chiziq Bergstrich deb ataladi. Bergstrichga qarab chuqur va tepalar qiyaliklar ajratib olinadi. Yonbag'irlar juda tik bo'lsa, planda mayda tishlarga o'xshagan chiziqlar bilan ko'rsatiladi. Jarlar ham shunday chiziqlar bilan tasvirlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.